Hammaga salom do'stlar. Operatorlikka asoslangan video montaj kursiga qabul davom etmoqda. Bu qabulda yozilish talablari oddiygina, video montajga qiziqishingiz, bizning kichkina ingliz suhbatimizdan o'tishingiz kerak bo'ladi. Bu kursni tugatib qayerda ishlayman deganingizga oddiygina javob bor. Men qo'limda ro'yxat bor. Ya'ni Asal Studio, Share Pro Studio, Elegant Pro, Omad Media, Sog'inch Media, Zamon Production va hatto Data o'quv markazida ham ishlash imkoniyati bor. Bu ish o'rinlarining umumiy miqdori 20 ga yaqin, lekin biz bor yo'g'i 10 ta o'quvchinigina o'qitamiz va ularni keyinchalik ham professional darajada ishlashiga imkoniyat yaratamiz. Bu kurs davomida siz nimalarni o'rganasiz? Birinchi oyda Premiere Pro dasturidan to'y marosimlari, kliplar va reklamalar ishlashni, ikkinchi oyda operatorlik mahoratingizni oshirib, har qanday uskunada qanday foydalanishni, uchinchi oyda esa After Effects dasturidan animatsion roliklar yaratishni o'rganishingiz mumkin. Kurs yakunlangandan keyin esa siz 100% ishga ega bo'lasiz. Qo'shimcha ma'lumot uchun yoki kursga yozilish uchun administratorlarimizga murojaat qiling.